Bu yoqda to'xtash mumkin emas deb bu chekka borib to'xtamang, hozir mana sizga men qidirib 2 minutdan boshida qarang, hali Yo'q. kelganda yo'q hali. Ha, u уже bekor qo'yar, telefon qildi menga. Men bu yerda emasman, o'zini o'zi qilaman dedi. Nima bo'ldi haydamadingiz? A siz keldingiz-ku. A, men o'ynab taklif deb siz haydayapsiz. Yo'q, telefonda aytdi. Mana aka, sizga onalarni dars qo'yib beray, nima qilaman? Mana qarang, qarang. Yo'q, qarang, qarang, qarang. 9-u qarang, 19:07 da bo'lgan. Mana qarang, soatiga 19:07 ko'ryapsizmi? Siz kelgan paytda sizlarga turuvdi. Mana o'rasangiz, mana telefonni qo'yib, mana. Men nima qilaman sizni aldab? Yandeksmi? Ha, Imranni oldiga turib. Imranni o'zi urgan. Men o'zligimni to'g'risiga O'zligimni urganimdan bu yerda to'g'ri. O'zim qo'yilgan ekan. Imranni o'zi qo'yilgan. Bo'lsa, Qarang, shu demoqchi. Yo, shuni sizni to'g'ri, lekin ya'ni siz nima qilishingiz kerak? O'zi masalan ursa, Odam ketib davom Tushunsa bo'ladi. Shuni. Senga kirib turaylikmi? Qayerga mana shu Agar u keyin majbur Ikki minut bizga yo'q, bizga bo'lishimiz kerak. Yo'q, ishga kirib senga kerak, birovni qilishimiz kerak. Bir to'paman. Ha, tushundim. Men shuni bilmayapman men hali. Agar yo'q, Sizlik nima qilamiz deydi. Aka, Yandexda yurganmiz, bilmaymiz biz Yandexda klient kelganmi, chiqqan. U klient bizni biladi, biz ularni bilmaymiz. Siz bor ishga olib telefonlashasiz. Yo'q, Yandex programma telefon qilinmaydi. Ha, telefon yo'nalishma bo'yicha kerak. Lokatsiya bo'yicha, lokatsiya bo'yicha kelamiz, lokatsiya chiqamiz, 2 minutdan keyin ketaveramiz.